Salom hamdaga. Men fokuschi Michael J. Finchman. Bu esa ayolim Helen. Bu AQShdagi Las Vegas emas albatta, lekin ko'zboyloqchi Michael va ayoli Helen uchun bu garaj mashhur hila. Ayolni ikkiga bo'lishni namoyish qilish uchun COVID-dan xoli sahna bo'lyapti. Whenever anyone says, you know, oh you're a magician. Qachonki kimdir siz fokuschimisiz deganda keyingi savoli xotinimni ikkiga aralay olasizmi bo'ladi yoki erini. Negadir shu hila ko'plarning tasavvurida muhrlanib qolgan. Okay, so here we go. Now, I used to do this to my sister. She's now my half sister. Qani boshladik. Bu nayrangni singlim bilan qilardim. U hozir mening yarim singlim bo'lgan. Tig'ni olingda o'rtasiga tiqing. It would only be right for me to do this. And now my wife is twice the lady she used to be. Ana, endi mana bunday qilishim kerak. Xotinimning faqat yarmi qoldi. Xonimlar va janoblar, mening xotinim. Rahmat. Michael and Helen and the 100th Michael va Helen hamda mashhur xila ayolning ikkiga bo'linishining 100 yilligi. Fokuschilar juftligi ham shu kuni nishonlanadi. Mana bu esa uni yaratgan kishi P.T. Selvig. 1930-yillarda mashhur trukni ijro etyapti. U nafaqat uni ixtiro qilgan, balki ayol yordamchini sahnaga olib chiqqan ilk fokuschilardan edi. Bu esa Paul Daniels va Debbie McGee. Ular o'sha xilani qaytarishyapti. Ammo 1920-yillarda u hammaga ham yoqmagan. U ilk marta tomoshabinlarsiz sahnada namoyish qilingan. Zalda qator teatr agentlari, bukmekerlar va zal egasi Nevil Maskelyne bo'lgan. Maskelyne uni qabul qilmagan. Lekin tomoshabinlarga u juda yoqib tushgan va Selbit so'ngra igna yostiqchali qiz, cho'ziladigan va buzilmaydigan qiz nayranglarini yaratgandi. Nayrang uchun ayolning roli juda muhim ekani ayon bo'lgan. Qutining ichidagi ishga ancha mehnat ketadi deyish to'g'rimi? Of course, yeah, all the hard work goes on. Ha, albatta. Eng og'ir ish qutining ichida. Michael esa u yoqqa tiqtiqadi, bu yoqqa pichoq tiqadi, bo'ldi. Unga oson. Bu yolg'on. Bu men va hila. Demak, bu yana hamma ishni ayol qilib, erkak barcha sharafga sazovor bo'ladigan ish ekanda. Ha, har doim shunday. Qarang, eng og'ir mehnatni biz ayollar qilamiz. Bu hilaga 100 yil to'ldi va balki endi joduni o'zi kim qilyapti degan savolni berishga ham vaqt keldi.